Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Bag'dod tumaniga olib kelib o'rnatib berdik. Xo'p, darvozamiz razmerlari keladigan bo'lsak, eni 3,5 metr, bo'yiga 380 santimetr bo'lgan, alohida прямоугольный qilib chiqarib berdik. Darvozamizga nomer, oshiq-moshiq, глазок largacha olib kelib o'rnatib berdik. Zamoklari ham идеальный zamoklardan bo'ldi. Xo'p, darvozamizni materiallarini tushuntirib o'tadigan bo'lsam, chetlari shvillerdan bo'lgan, 12 ga 5 lik российский. Darvozamizni asosiy rama qismi, karkas qismlari qalinligi 7,5 santimetr, yuza ko'rinishi 13 santimetr bo'lgan, брус dan, российский сосна dan bo'ldi. Xudo xohlasa, сушилка bo'lgan hammasi. Xo'p, darvozamizni gulli joylari qalinligi 5lik необрезной dan qilib berganmiz, o'ylaydigan joylarini. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Kataloglarimiz bor, tashlab beraveramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, подписка tugmasini bosib qo'yasizlar. Rahmat hammaga.